Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda super narxdagi 60 talik chini набор larimizni обзор ini qilib o'tamiz. Ko'rishlari mumkin. Birinchi guli, yana 3 xil gulidan bor. Ularni ham birma-ketin, Xudo xolasa, vaqtimizga qarab qo'yib boramiz. Xo'p, набор ning ichida bo'ladigan narsasi 2 dona choynak, ko'rishlari mumkin. Yana bir narsani aytib o'taman. Bu faqat набор keladi, alohidali model emas. Hech narsasini, hech qanaqa narsa qo'shtirib ololmaysizlar. Sababi bu faqatgina набор yetib keladi. Keyingi navbatda nima qiladiganimiz, aytib o'tadiganimiz, доставка xizmatimiz mavjud emas. Yana bir bor qaytaramiz. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Xo'p, choynak 2 dona. Kosasi mana. Ko'rishlari mumkin. Gullari zala, sifatiga garantiya beriladi. Gullari o'chib ketmaydi. Yuvib yuvib bemalol ishlashlari mumkin. Kosasi 12 dona. Xo'p, piyolasi ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Kosa, piyolasi ham 12 dona. Салатница набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Xo'p, 6 li tarelkasi набор ning ichida 12 dona. 7 li tarelkasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Va овальница si 4 dona bo'ladi, ko'rishlari mumkin. Bu 60 talik chini набор imizni narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like bossalaring, kommentariy yozsalaring, bizni videolarimiz ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Xo'p, kanalimizga подписка va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar telefonlaringga kelib turadi. Xudo xolasa, ko'rib, narxlardan boxabar bo'lib turasizlar va yangiliklardan albatta. Xo'p, bu 60 talik chini набор imizni narxini 650 ming so'm qilib beramiz. Ko'proq olganlarga ko'p emas, ozgina kami bor. Xudo xolasa, kelishtirib beradigan yeri bor. Dona oladiganlarga 650 ming so'mdan kami yo'q. Narxini yana bir bor eslatib o'tamiz. 650 ming so'm. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun juda ham kattakon rahmat. Kanalimizga подписка va yurakchani qizartirib qo'yasizlar degan umiddamiz. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar.